Assalomu alaykum. Men adım Ruslan. Bugün Nigmat Bazar yoqqa ketamiz. Nigmat Bazar yoqdan meni syomka olamiz. Sizlarning dasturingizga yetiramiz. Xudo xolasa nasib etsa. Nima deydi? Nigmat Bazarni hamma yerini, domlarini, zatlarini aylanib tushiramiz. Xudo xolasa nasib etsa, undan chiqib 41-45 yoqdan o'tib ulu yo'la chiqamiz, sentralniy yo'la chiqamiz, 12 etaj yoqdan to'g'ri Oqbozor yoqqa kelamiz. Oqbozor yoqdan sport kompleks bor shu yerda, shu sport kompleksini ham tushiramiz, Xudo xolasa nasib etsa. Undan chiqib toza mechitning oldida ochilajak bo'lib turgan toza domla bor. Shu domlani tushiramiz, Xudo xolasa nasib etsa. O'zim uni ichidan aylanib tushirib o'tgandan keyin nega boramiz? Bayobani ichi bilan Jissovda o'tib aylanib qaytamiz, Xudo xolasa nasib etsa. Qanasa, alasa ketdik. O'zingiz yaxshi qaranglar, ko'rishguncha. Ko'rdik. Bu yoqqa ketamiz. Yine Nigmat Bazar yoqni videoga oldik, syomka etdik. Hamma yer. Bir endi aylanmasi domi bo'lsa tushirib chiqdik. Normalni. Birozroq hordim. Nima bo'ladi? Aylandik. Ketasan shaharda. Ish bo'ladi. Tushirib chiqdik. Ko'llangizga yoqardan umiddamiz. Ko'p yerlardan peshkom yuramiz, odatamiz. Hozir bu 41-45 yoqda kitobxonaning yonidan o'tib boratirmiz. Shundan to'g'ri 12 etaj yoqqa chiqib, 12 etaj yoqdan Jussovda uyga ketamiz. Meni Danislam, meni adım Ruslan. Ko'llangizga yoqsa like bosib bilasizlar. Yaxshi, sog'liqda ko'rishaylik. Sog'man yuringlar. Ko'rasha qatnaysizlarmi? Bloger братан, умый. Ishlar yaxshimi, Jalolsan? Nima ko'rash? Qaysi o'rindan? Sambo. Sambo. Ading kim sen? Isa. Isa. Isa? Место aldingmi hali? Ha, молодец, молодец. Ташауз родной город. Yine Nigmat Bazar yoqdan tushirib boshladik. Tushirib bo'ldikdan обратно izimizga qaytdik. Обратно izimizga 12 etaj yoqdan Aqbozor yoqqa kirib sport kompleksdan tap Taza mechitni oldinda Maraş'a tushirdik. Bu yerda açılış ishlari ketib yotdi ekan, hamma zatlarni tayyorlab bitdilar ekan. Ishlab hamma zat chat ketib bitdilar. Men ham tushirdim. Короче, endi Jusovta u yoqqa boratirman, to'g'ri. Jusovta u yoqqa chiqaman. Xudo xolasa. Oybek ukam gapdi. Mehmonchilikqa telefon atdi hozir. Ava. O'yna, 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 дальше. Utdingmi? Oho, aniq birinchi utdim. Молодцы. Молодцы. X'a basma. Bilmayman, ko'r o'zing, nog'a basmadi. X'lab turibdi. Далее X deydi, X. Ava. Endi adingni aytib ber ha. Adın kim seni? Aybek. Ne oyun oynab o'tirsan? Maşin. Maşin? Nechanchi bo'lib kelding? Bir. Молодец. Xudo xolasa nasib etsa qo'yamiz hamma zatni. Yaxshi, sog'liqda ko'rishaylik. O'zingizga yaxshi qaranglar. Ha, aytingchi, like bosmakni yoddan chiqarmanglar.